шәкәр хасталыгы, коронавирус. 7 мәртәбә операция афсуски, ампутация кылып аптышәшкә врачлар мәҗбүр булды. 29 апрельдә чап аягымны алды, 4 майда оң аягымны алды. Протезлар нарыхы канча? Мен буны карасарга ниһаяттә ишанмыйм. Рөхсәт бирсез, менә шу сезгә ярдәм, Бахтияр акадан. Özümden, şahsen özümden. Siz bizim kahramanımız. Allah sizden razı olsun. Ve elbette siz ayakta durasınız. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Men yonimda bizning vatandoshimiz Kizakov Xurshid, 1986-yil Samarqand shahrida tug'ilgan, 2011-yildan beri Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiladilar. Xurshidbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, rahmat. Va alaykum assalom, xush vaqt bo'ling. Biz hozirda Xurshidbekni aynan New Yorkdagi uylardamiz. Xurshidbekni men ko'p yillardan beri taniyman. Bu inson 2011-yilda Amerikaga ko'chib kelganlarda, demak, taksi haydaganlar, trak haydaganlar va ish nihoyatda og'ir va natijada ularda shakar xastaligi kasali bo'lgan, ya'ni saxrini diabet va eng asosiysi, demak, 28 mart 20-yilda ular, demak, o'zini betob juda bir his qilganlar va shifokor chaqirganlarda ularni gospitalga olib ketishgan va natijada shu narsani bilishganki, ularda koronavirus. Demak, bu yerdan koronavirus, u yerdan esa bundan oldingi kasallik, ya'ni saxrini diabet. Natijada ular, demak, oyoqlarida og'riqlar paydo bo'ldi, oyoqlari shishishni boshladi va 7 marotaba operatsiya bo'lishiga qaramasdan ikkala oyoqlarini ham mana afsuski amputatsiya qilib olib tashlashga vrachlar majbur bo'ldi. Bu vaziyat qanday o'zi boshlangan? Bu vaziyat shu mana shu o'zidan o'zi nima qildi, og'rib kelib 29 aprelda chap oyog'imni oldi, 4 mayda o'ng oyog'imni oldi. Mana undan oldin 7 marta operatsiya bo'lib, 8-siga уже majbur o'ldi, ular dedi, "O, oyog'ingni olishimizga majbur biz" deb olib tashadi. 4 mayda уже ikkalasi ham uyi yo'q. Shu men keyin 28 avgustda uyga keldim. Mana qo'shnilar hammasi yordam qilib, mana billarimni, uyimni, mashina hammasini to'lab ular naqildi. Ularga rahmat deb aytaman hammaga. Bilasizlarmi, men bir vaziyat bu yerda qiziq. Amerika klinikalarida operatsiya jarayoni hozirda mana shu vaziyatda operatsiya jarayoni. Demak, insurance, ya'ni strahovka bu narsani bepul tarzda qilib berishga tayyor. Agarda biz sizlar bilan birgalikda Xurshidbekka maxsus protezlar olib bersak, demak, strahovka operatsiyani bepul tarzda o'tkazadi, lekin protezlarni Xurshidbek o'zlari sotib olish kerak. Protezlar narxi qancha? Endi buni aytyaptiki, 30 mingdan 50 ming har xil boradi. U har bitta oyoqqa 50 ming, 60 ming har xil deyapti. Aniq hali nima qilgan yo'q. O'rtacha 50 mingdan bitta oyoqqa desak bo'ladimi? O'rtacha shuni 50 mingdan 100 ming ana qilinadi. Demak, ikkala oyoqqa 100 ming. Hurmatli vatandoshlarimiz, nafaqatgina Amerika Qo'shma Shtatlarida, balkim butun dunyoda istiqomat qilayotgan o'zbekistonliklar, sizlardan iltimos. Men o'zim Facebook'da mana shu GoFundMe'ni ko'rgan paytimda Xurshidbekka pul yig'ish masalasida men buni qarasarga nihoyatda ishonmayman. Chunki odamni yovuzligiga hech qanaqa bir chegara yo'q. Lekin shaxsan o'zimni ko'zim bilan ko'rib, barcha hujjatlarini ko'rganimdan keyin men albatta ishondim va bildimki, bu insonga, bu vatandoshimizga biz yordam berishimiz kerak. Shuning uchun GoFundMe'da shu narsani ko'rgan paytimda Facebook'da men ishonmadim, hozirdan ishondim o'zim ko'zim bilan ko'rib. Mana shu videoni tagida men GoFundMe'ga ssilkani qo'yib qo'yaman. Agarda siz Xurshidbekka
protez olib berishda o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, oldindan katta rahmat. Alloh sizdan rozi bo'lsin va Xurshidbeyni bunaqa vaziyatda qoldirmaslikka harakat qilaylik, iltimos. Agarda Xurshidbekka to'g'ridan-to'g'ri yordam qilmoqchi bo'lsangiz, demak, telefoningiz nechchi? Sizga telefon qilishsa bo'ladim. 917-909-8496. Katta rahmat. Men hozir radio efirdan kelyapman va mehmonim Filadelfiyada Filo karate klubini demak ochgan sportsmen, asli o'zbekistonlik Baxtiyor aka Roziqov bo'ldilar. Ularni ham sizga yordamlari bor, chunki ular eshitib qoldi, oldiga ketayotganimni, shuning uchun agarda ruxsat bersangiz, mana shu sizga yordam Baxtiyor akadan. Bu esa o'zimdan, shaxsan o'zimdan. Katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Kattakon rahmat u kishiga ham, sizga ham. Rahmat barcha vatandoshlarimizga. Rahmat deyman. Sog' bo'lsin hammasi. Xurshidbeyni 3 ta qizlari bor. 2, 4, 6 yoshli qizlari bor. Turmush o'rtoqlari. Turmush o'rtoqlari, demak, Xurshidbeyni gospitaldan bu yoqqa olib kelishgan paytda uyiga uni shunaqa bir chiroyli kutib olib, demak, shunaqa bir ularga yaxshi qarab, har tomonlama yordam beryapti. Turmush o'rtog'ingizga ham alohida bizdan minnatdorchilik. Aytgancha, Xurshidbek gospitaldan chiqqan paytda vrachlar unga mana shu plakatni sovg'a qilishgan ekan. Bu yerda mana yozilgan: "You are our hero." Siz bizning qahramonimizsiz deb tarjima qilinadi. Shunaqa qo'shib qo'ymoqchi edim. Shaxsan o'zim uchun va ko'plab bizni obunachilarimiz uchun ham siz qahramonsiz. 3 ta qizni, 3 ta farzandni dadasi. Demak, bu yerda ancha mana mehnat qilib harakat qildingiz, hammasi yaxshi bo'ldi, lekin mana hech qaysi bilib bo'lmaydi ertaga nima bo'lishini. Shuning uchun shunchalik harakat qilyapsiz. Siz demak, taslim bo'lmayapsiz. Men sezib turibman, siz ham keyinchalik ham davolanishga, xudo xohlasa shu protezlarga pul yig'amiz va albatta siz oyoqqa turasiz, men ishonaman. Shuni va asosiysi siz ham shu narsaga ishonayotganingiz uchun siz men uchun ham qahramonsiz. Rahmat sizga. Kattakon, kattakon rahmat sizga. Katta rahmat. Shu. Demak, har tomonga qarashli telefon raqamingizni video tagida ham qoldiraman. Agarda kimdadir imkoniyat bo'lsa, kimga qanday qulay, xohlasa demak GoFund orqali, xohlasa demak Xurshidbekka to'g'ridan-to'g'ri yordam qilishimiz mumkin. Fursatdan foydalanib, hurmatli, qadrli, butun dunyoda istiqomat qilayotgan bizning o'zbekistonlik vatandoshlarimiz, kelinglar, Xurshidbekni bunaqa qiyin vaziyatda o'zini yolg'iz oilasi bilan qoldirib qo'ymaylik va mana shu protezlarni olib berishda barchamiz harakat qilaylik. Bittagina burgerni hech bo'lmasa pulini beradigan bo'lsak, bizga o'xshagan saxiy insonlar esa bu dunyoda yetarlicha. Men bu narsadan umidim bor. Shuning uchun kelinglar Xurshidbekka yordam berib, xudo xolasa keyingi intervyularda aynan Xurshidbek o'sha protezlarda sog'-salomat, demak, ulardan intervyu olish nasib qilsin. Nasib bo'lsa, protezlar hammasi joyida bo'lsa, o'zim yana bir siz bilan gaplashib muloqot qilamiz, xudo xolasa. Rahmat Allohdan hammalaringizga, vatandoshlar. Sog' bo'lingizlar. Sog' bo'ling. Hurmatli do'stlar, men hamisha videodan oxirida aytaman, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin deb. Lekin bu safar bu gapni men aytmayman, chunki men o'ylaymanki, agarda sizda Xurshidbekka nisbatan hech bo'lmasam moliyaviy tomondan yordam bera olmasangiz, lekin mana shu videoga agar like bosib qo'ysangiz, demak, bu videoni YouTube demak, topga ko'taradi va natijada bu videoni ko'proq biz vatandoshlarimiz ko'radi va kimnidir qo'lidan yordam kelsa, qanaqadir u yordam berishi mumkin. Agarda bu narsaga imkoniyatingiz bo'lmasa, demak, hech bo'lmasam duo qilib qo'yinglar, Xudodan so'ringlar, Xurshidbekka davosini bersin. Kelishdikmi? Kelishdik. Kattakon rahmat yana bir bor. Sog' bo'lasizlar. 3 ta qizlaringiz bor ekan. Demak, xudo xolasa, men sizga va'da beryapman. Mana barcha obunachilarni demak, guvohligida sog'-salomat bo'lib turaylik va qizlaringizni to'ylarida men o'zim taklif qilingan san'atkor sifatida emas, sizni akangiz sifatida ishtirok etib, ushbu to'ylarni olib borib, xizmatda bo'lish xudo xolasa nasib qilsin. Faqat mana bitta shartim bor. Faqat 3 ta farzandingiz bor ekan xolos. Bu yetarlicha emas. Ketma-ketlikni demak to'xtatmang. Biz o'zbek xalq, ser farzand demak xalq, shuning uchun
ko'proq bo'lsin farzandlaringiz. Har bir farzandingizni to'ylarida o'zim xizmatda bo'lishga harakat qilaman, va'da beraman. Katta kattakon rahmat sizga. Bo'pti, rahmat. Sog' bo'linglar. Qolgan boshqa videolarda xudo xolasa ko'rishganda ko'rishguncha salomat bo'linglar.